Assalomu alaykum, bizni uzoq yaqindan kuzatib turgan aka uka do'st birodarlar, akalar. Bugun Namangan viloyati Pop tumani Urumso'roy mol bozorini обзор larni qilib berishga harakat qilamiz. Yoqqan bo'lsa, bittadan layk va tugmachalarni bosib qo'yishingiz tushmasin. Xudo xohlasa, yosh buqachalar, yosh qunochachalarni обзор larni qilib berib o'tib ketamiz, aka ukalar. Videomizni oxirigacha kuzating. Xudo xohlasa, videolarni oxirlarida qunochachalarni ham обзор larni qilib berib o'tib ketamiz, akalar. Qani, ketdik, videomizni boshladik, akalar. Kichkintoylarimizdan aytib keldi, 85 plyus plyuslar. Savdosi qancha bo'lyapti? 10 million 800 savdosi bo'lyapti ekan, akalar. Mana eng yosh narsa, xudo ham quvvat bo'ladi. Bu yoq qo'llar ham istaganda yo'q ekan, mana, akalar, 10 million. Ismoilus. Ismoilus. Vatan uzmasa. Yo'q, Ismoilus. Puli qanchadan ekan bo'ladi, buva? 14dan ozginadan kami bor. Bularchi? Bunisi 16 kami bor, a? Bunisi 16 million kami bor ekan. Mana. Qo'ybaslari 1 metr plyus chiqadi. Mana, akalar, oyoq qo'llari bo'ladigan narsalar ekan. Mana. Bular ham 1 metrdan, 1 metr plyusdan hammasi chiqadi, akalar. 1 metr plyusdan. Savdosi qancha bo'ldi bunisini? 15 million 300 ga to'xtadi. Bunisichi? 15 million 200 dan savdosi. 15 million. 13 million 200 dan. 15 13 million 200 dan. Savdosi bo'pti, akalar. Ya nechi? Ular. 15 to'g'ri bo'lgan bo'pti, bilmayman. Ha. 14dan deb hozir kam bor. Mana, akalar. Qaysi biri savdo bo'lyapti? 5 ariqligi. 11,5 deb-pa. 1,5 kami bor. Yopishtirib aytingchi. Siz qancha beryapsiz? 17 ga ko'rsataman, uni hozir ota bola yuribdi o'shalar. 10 million 700 beryapsizmi? Olib sotadi. Qancha beryapsiz? 10 million. 10 million savdosi bo'lyapti. Simentalni bolasi Oqbet. Ha, semental bola. Kallasi oq bo'lsa, semental bo'lib ketaveradi. Kallasi oq bo'lsa bo'ldi. 10 million savdosi bo'lyapti, akalar. Mana. Ko'raydi-da, 10 million kichkina pul emas. Buni sigirga qo'shaman dedi-yu, buni ham bermadi. 90 chiqib qoladi bo'ybastlari, akalar. Hozir savdo bo'lyapti turgan joyida. Kelishtiring, kelishtiring. Yaxshi barakasini bersa. Va bular pulli qilancha ekan bularda. Moli narxi bilinib qoladi, egasi ko'rib qoladi. Puli qancha ekan buni? 11,5 bo'lyapti. 11,5 qilyapti savdosi. Jazma. Videoga chiqdingiz. Qancha ekan bu? Savdosi qancha bo'lyapti bu? Iskam 12. Yaxshi, bo'laveradi. Bo'ladi, bo'pti, bo'ladigan narsa ekan lekin. Qo'yasizlar, 1 metr plyus chiqadi, akalar. Iskam 12 million. Savdosi bo'lyapti hozir, jazma. Bering, aka. Yo'q, bor. Lekin yangi ham bor ekanda. Bular qanchadan ekan, aka? Chep. Qanchadan ekan? O'g'limi 26 deyapsiz kam. 26 million kami bor. Qo'yasizlar, 1 metr plyusdan chiqadi, akalar. Mana orqa korpuslari ham butun narsalar. Bo'ladi, ha, majlardan. Savdosi qancha bo'lyapti, aka? Endi yaqin olib keldingizmi? Eyvah, savdosi bo'lmabdi hali beri. Bo'ladi narsalar ekan. Yaxshi, barakasini bersin. Bo'ladigan ko'chatimiz. Puli qancha ekan? Puli 17 kami bor. 17 million kami bor. Savdosi qancha bo'lyapti? Savdosi 15 million. 15 million hozir jazman savdosi bo'lyapti. Jazman 15 million savdosi bo'lyapti. Qo'ybaslari 1 metr plyus chiqadi, akalar. 1 metr plyus. 1.5 plyus chiqadi, akalar. 1.5. Ne? 1 metr. Yaxshi. Biz o'lchab turamiz. Akalar, oyoq qo'llari ham, korpuslari ham butun narsa. Bo'ldi. Bunisi-chi, bunisi? Bunisi 13,5 bo'lyapti. 13,5 savdosi bo'lyapti. Bunisi-chi? Bunisi 14,5 bo'lyapti. 14,5 savdosi bo'lyapti bunisi. Yaxshi, barakasini bersin. Bolam. Mana, akalar. Katta qo'lamiz ham keldik. Pilislaridan. Puli qancha ekan puli? 16 kami bor. 16 million kami bor. Savdosi qancha bo'lyapti? Endi keldim. Endi keldingizmi? Yaxshi. Men olmagan. Ya chiqdi bo'ldim. 13 million savdosi bo'lyapti. Jazban akalar. Lekin oyoq qo'llari ham mana. Yaxshi narsa ekan. Bo'ladigan vajimiz ekan. Yaxshi. Avvalambor barakasini bersang, olganga ham, sotganga ham. Qo'yvaslari provon plyus chiqadi. Yaxshi. Barakasini bersin. Qancha ekan puli buni? Maratonda. 1.5 plyus qo'yvaslar. Puli qancha ekan puli? Yo'q, ha. Eshitmas ekan. Sotildimi bu? Sotildi. Bilmayman sotildi. 14,5ga bermadik. 14,5 savdosi bo'lyapti ekan. 14,5 ga berilmabdi tashmon. Yaxshi, avvalambor barakasini bersin. Qo'yvaslari 1.5 plyus chiqadi. Pul beraman deb kelma. Puli qancha ekan aka buni? 14,5 qilyapti. Bunisichi? 15dan keyin 30. 30 million savdosi bo'lyapti ikkalasi. Oldi shunaqada. Vaqtida 5 plyuslaridan 30 million savdosi bo'lyapti ekan ikkalasini. Mana. 14,5 savdosi bo'lyapti ikkalasi. Yaxshi, avvalambor barakasini bersin, lekin bo'ladi, ha, ko'chachilardan. Ular arzonlaridan, arzon variantlaridan. Puli qancha ekan buni aka? Puli 15,5 kami bor. Bunisichi? Bular ham uchalasi ham 15,5 dan kami bor. Bu 16 kami bor. Bo'ybaslar necha chiqadi? Bo'ybasisi 1.5 plyus. 1.5 plyusdan uchalasi chiqadi. Uchalasi savdosi qancha bo'ldi? Uchalasini savdosi. 43,5. 43,5 savdosi bo'libdi akalar mana shular. 1.5 plyusdan chiqadi bo'ybaslar. Puli qancha ekan buni? 13 million 600 ga sotilibdi. Bo'ybaslari 1.5 plyus chiqadi. Yaxshi, avvalambor barakasini bersin. Qancha ekan buni puli? 15. Savdosi qancha bo'ldi? 14,2 qilyapti. 14 million 200 ming savdosi bo'libdi akalar. Yaxshi, barakasini bersin. Bo'ybaslari 1.10 plyus chiqadi buniga. Puli qancha ekan? 14 dan kami bor. Uchalasi ham, 4 milliondan kami bor ekan akalar. Savdosi qanchadan bo'ldi? 13,5 dan bo'libdi savdosi. To'rtalasi bir yerga bo'ladigan bo'lsa. Ichida endi qo'yoq suvi yo'qlari bor. Ozmuncha. Yaxshi, avvalambor barakasini bersin. Bugunga ham, sotganga ham. Bu bozorimizda tagi serob bozorda. Yaxshi, avvalambor barakasini bersin. Bu qancha savdosi bo'ldi? Savdosi qanchadan bo'lyapti bo'ladi? Savdosi 13 dan qilyapti aka uchovini. Uchalasini 13 milliondan savdosi bo'lyapti. Bo'yvaslari 1 metr plyusdan chiqadi uchalasinikini ham. Yaxshi, avvalambor barakasini bersin. Bularni qanchadan qildi aka? Bu ikkalasini? 13,5 13. 13,5 13 savdosi bo'lyapti. Bo'yvaslari 1 metr plyusdan chiqadi akalar mana. Bu yoq qo'llari ham bo'ladigan boshlardan. Yana yaxshi. Avvalambor barakasini bersin. Bunichi qancha chiqdi savdosi? 12 qilyapti. 12 million savdosi bo'lyapti akalar. 1 metrga yaqin. Bo'ladigan vajimiz. Bosh ko'chatlar. Bosh ko'chatchilar. Mana. Ko'chatni zo'rlaridan. Puli qanchadan ekan aka bo'ladi? 12 meniki. 12 sizniki. Qanchadan bu kelasiz? 25 million kami bor. Qo'ybaslar 90 plyuslaridan. Savdosi qancha bo'ldi? 23 million savdosi bo'lyapti, jazma. Bularniki bildingizmi? Bularning egasi yo'q, mana shu ikkitasi ulardan ekan. Buni kelasichi, buni ikkalasi. Shepim buni ikkalasi. Buni 14,5 savdosi bo'lyapti, jazma. 95 plyus. Bunisichi? 13 million? 13 million savdosi bo'pti akalar. 95 plyusdan ikkalasi. Va 90 dan chiqadi bo'ybaslari akalar. Kela boshlarni bir qator ko'rsatib o'taylik. Bahonada. Alloh ajlardan aka. Puli qancha ekan puli? 13 million qilyapti. 13 million savdosi bo'lyapti. O'ta karabkalari butun. Mana ko'ribkalar o'zi ko'rinib turibdi. Qancha? 200 ming so'm bo'lsa beriladi. 13 million 200 ming bo'lsa beriladi. Dastavkasi ham bor. Dastavkasi ham bo'ladi ichida akalar mana. Bunisi-chi, bunisi qanchaga berasiz? 12 milliondan o'tib beradi. 12 milliondan o'tib beramiz deyishadi. Bo'yvaslari. Bunisiniki 90 plyus chiqadi. Bunisiniki, bunisiniki ham 90 ga yaqin atrofida chiqib qoladi. Telefon raqamlarini qo'yib qo'yamiz, yo'q bo'lmasa telefon qilaverasizlar. Yengil ishlarni bitirib berishaveradi akalar. Vallahi ko'rib turibsizlar, orqa ko'ribsizlar ham butun. Bo'ladigan majimiz aka. Telefon raqamini ayting. 93 247 20 70 ga telefon qilaverasizlar, 24 ga 7 aloqadamiz deyishyapti. Telefon qilaverasizlar. Dastlabki xizmatlarimiz ham bor deyishyapti akalar. Bir kasini bersa, avvalambor. Kasini bersa avvalambor. Mana. Bog'da ham ko'p, tagi zero. Bular puli qanchadan? 25 million kami bor. Qo'ybaslari. Qo'ybaslari 95 plyuslaridan akalar. Bo'lgan vajimizda. Savdosi qancha bo'ldi? Qancha? 24,5. 24,5 savdosi bo'ldimi? Savdosi bo'ldi. Ozgina kam bor ekan, xolos, sotilmadimi? 25 kam bor, yaxshi. Kamini qilib beramizda. Chinda ya, ozgina. Ko'p emas. Ayri bilan. Ha, yaxshi. Barakasini bersin. Puli qancha ekan buni ikkalasini? Chep, puli qancha ekan? 13,5 dan kami bor. Savdosi qanchadan bo'ldi? Qancha? Tushunmadim. 11.7 bo'ldi. 11.7 dan savdosi bo'lyapti. Jazma. Qisib turgan. Ozmoz qo'shqonga beramiz deyishyapti akalar. Do'ybaslar 95 plyusdan chiqadi. Do'ybaslar 95 plyusdan chiqadi akalar. Akalar. Xudodan ajlardan sizlarga. Yaxshi, avvalambor barakasini bersin. Telefon raqam qo'yib qo'yamizmi, internet orqali ham sotaveramizmi aka? 90li 90li 506 506 92 17. 92 17 ga telefon qilaverasizlar, xudo xohlasa ishlarni bitirib berishadi, yengil qilib. Lekin bo'ladigan narsalar ekan. 95 plyuslardan chiqadi akalar. Yaxshi, avvalambor barakasini bersin. Qaysi biri savdo bo'lyapti? Qaysi biri savdo qilyapsiz? Hali ham mana shu bo'lyaptimi? Qancha savdo bo'lyapti? 10 million 500. 500 qo'shdingizmi? Voy, bering buva. Bering, bering, bering. Bering barakasini. Yengil. Bo'ladigan yengil. Lekin molingiz ham bo'ladigan. 10,5 ga chiqibdi akalar. Haliganda boshida 10 million savdosi bo'lyapti turuvdi. 10,5 ga chiqibdi. Yaxshi, avvalambor barakasini bersin. Endi yosh ko'chatchilarga ham o'taylikchi, ko'paysinlarga. Va qancha bo'ldi mana shu? Sotilmabdi. Mana akalar. Murojaatchilarimiz 75 plyuslarida. Amaki qancha ekan buni puli? 8,5 deyapti. 8,5 million kami bor. Savdosi qancha bo'ldi? 2,7 bo'ldi. 2,7 million savdosi bo'lyapti. Yaxshi, barakasini bersin bu. Mana ko'chat zo'rlaridan. Sifati zo'rlaridan akalar. Buri 20lik yemlanadigan buqamiz. Qancha bo'ldi voy? Bu aka qancha bo'ldi? Qancha bo'lyapti savdosi buni aka? Qancha beryapsiz? Qaysi birini? Yo'q, oy 11,5. Ha, ikkisi kam. Xayr bo'libdi, ancha. 11,5 ga 10 deyishyapti akalar. 11 million 300 ming savdosi bo'lyapti. Qo'yvaslari 95 plus. Chiqadi. Savdo bo'layotgan joyda. Hech bo'lmasa 100 ming kam kelgan. Yuz ming kamiga so'rangchi. 100 ming kamiga. Akalar, lekin bo'ladigan ko'chatchi ekan mana. Oyoq qo'llari ham istagan tuyoqlarida. Va qancha bo'pti bu? Qancha bo'ldi aka? Bu 34 million enasi bilan. Lekin bolasi zo'r ekan. Enasi qayda ekan? Bola navoz ekanda bo'lar. Ana akalar. Enasi. Yaxshi, o'g'lon bor, barakasin bersin. Mana akalar. Puli qanchadan aka bo'ladi? 10 dan kam bor. Savdosi qanchadan bo'ldi? 9 milliondan savdosi bo'ldi. 90 pluslaridan bo'ybasizlar akalar. 90 pluslaridan. Yaxshi bo'lgan barakasiz. Qancha ekan bular? Buni 10.5 qilyapti. 10.5 savdosi bo'lyapti. 1 metr plus a? 1 metr plus akalar. Jiyanima. Sog'lomligi Sog'lom. Ozmoz qo'shgan berasizmi? Ozmoz. Yaxshi, ozmoz qo'shgan beramiz deyishadi. Telefon raqamlarini qo'yib qo'yamiz. Xohlasa telefon qilib ishlang, bitirib berishadi yengil qilib. Va qancha bo'pti asha? Qancha bo'ldi aka? 14 millionga sotilibdi akalar mana. Qo'ybasizlar 1.5 plus chiqadi. Yaxshi. Ayting nomerni bu. 94. 174 174 55 78. 55 78 telefon qilaverasizlarmi? Shunaqa ko'chachilardan tagisiroq deyishadi. Yaxshi, barakasini bersin. Voy, voy, odam ko'pligi ham, videoga ham yaxshi ololmayapmiz akalar. Puli qancha ekan buni? 13.5 ga dastavkasida. 13.5 ga dastavkasi ichida. Do'lasa. Mana akalar, qo'ybaslari necha chiqadi aka buni? Buni 10 plisga olishaveradi. Bunisicha, bunisi? 11 ga dastavkasi. 11 millionga dastavkasi ichida. Bo'ybaslari 1 metr plus. Bunisicha? 10 million so'm ketdi. 10 million so'mga ketdi bunisi. Bo'ybaslari 1 metr plus buniki ham akalar. 90 pluslari. 9.5 millionga ketaveradi akalar. Bo'ybaslari 95 plus chiqadi. 1 metr. Lekin bunisi ham qaranglar, korpusi ham butun ekan. Bir qator soskasini ko'rsatib o'taman akalar. Ko'rinyaptimi? Jenvarlarda. Mana akalar. Yaxshi ko'rinmadi mana shu. Bor-ku. Bugun odam tagi seroq bugun bozorda. Yaxshi ko'rindimi, ko'rinmadimi ostlari. Ko'rsatib qo'yamiz akalar. Qo'ldan kelgancha avzorlarni qilyapmiz. 9 ga bor beraveramiz aka. Adashmaymiz. 9 million, va kami ham bor-a. Xudo xohlasa, aytilgan narxga sotilmaydi. Aytilgan narxga sotilmas ekan akalar, xudo xohlasa yo'lda qilib berishadi. Kalla boshlarni bir qator ko'rib ko'rasizlar. Toshkentga ham dastavka qilib beraverasizmi kelishgan holda? Samarqandgacha boramiz. Samarqandgacha dastavka xizmatlarimiz bor deyishyapti akalar. Yaxshi. Nomerni ayting aka. 93lik. 93li 47 047 90 47 og'a. 90 47. Nuqta arqon ham ketaveramiz. Nuqta arqonlari ham bonus akalar. Yaxshi. Barakasini bersa aka. Barakasini bersa aka. Hop. Mana akalar. Puli qancha ekan bu buni? 13 million kam bor. Bo'ybaslari 1.5 plus chiqadi akalar. Mana. Bo'ladi mana. Savdosi qancha bo'ldi? 11.5 11 million 600 ming jazman savdosi bo'lyapti. Hozirgi paytda. Oyoq qo'llari ham istaganda yo'q ekan akalar. Bo'lasa. Voy, internet orqali ham sotaveramizmi? Internet orqali ham sotaveramiz. LBR sotaveramiz, ha? Har xil qarga. Nomerni ayting. 94lar. 94 lar 504 43 66. 43 66 ga telefon qilaverasizlar. Xudo xohlasa, ko'chalar mana shunaqalardan bor. Nimandan? Tezroq telefon qilishsin, xaridorlarga aytib beraman. Bo'ldi. Tez telefon qilishsin. Tez ishlarni bitirib berasizlar. Yengil. Beradilar, bozordan o'tib beradi. Ha, bozordan yengil qilib beradilar, akalar. Puli qancha ekan buni? Buni 12.5 kam. 12.5 kami bor. Xudo xohlasa. 300 mingga bermayapti. 11 million 300 ming Qo'shsa tan beradi. narx bo'lyapti. Bo'ybaslari necha chiqadi? Bo'ylari 1.5 plus. yo'q, baland. Qancha chiqadi? 1.10 chiqadi. 1.10. O'lchab ham beraverasiz. O'lchab ham beraman. Urug' 10 chiqar ekan. Bo'ldi. Shaytonlar ham berilaverar ekan akalar. Urug' 10 deyishyapti. Men ham bilmadim. Taxminan men aytyapman, ular o'lchab berishaveradi. Nomerlarni qo'yib qo'yamiz, telefon qilib ishlaringni bitirib beraveradilar. Yedi ishlarni tashlab berishaveradi aka. Nomerni ayting, bu Nomer aytmayman. Demak, bu sotildi. To sizga intervyu berdim, sotildi. Sotildimi sразу? Sразу sotildi akalar. Yaxshi. Avvalambor barakasini bersin avval. Olganga ham, sotganga ham. Xudo xohlasa akalar, yosh xunochilchalarni ham a'zolarni qilib o'tib berishga harakat qildi. Yo'q bo'lsa bittadan like va tugmachalarni bosib qo'yish esdan chiqmasin. Xudo xohlasa har bitta bozorlarni obzorlarni qilib berishga harakat qilamiz akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar va Ismoil akkaunttiga obuna bo'lish esdan chiqmasin akalar.